Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli vatandoshlar, obunachilar, ahli YouTube, yurtdoshlar, obunachilar. Akalar, xudolos bugun sizlar bilan saharlabdan ertamanga kelar sahargi video. Talablarga binoan yurtdoshlar sizlarga Farg'ona viloyati huquq moshina bozoriga sahargi ertamanga videolarga kelar o'rganib kelganmiz. Do'stlar, bugun akaxonlarim sizlarga moshina bozoridan, huquq moshina bozoridan yili yangi yaxshi rasxod yo'q kubitlardan so'mga qilib beraman. Iloji boricha arzonlaridan, egalaridan nasiyaga savdo qo'ruvchilarning moshinalarini qo'shib beraman. Akaxonlar, qani boshlab yuboryapmiz. Vaziyatni ko'ramiz. Kechagi kundagilar 2 kun oldin, 1 kun oldin Anjon moshina bozoridan chiqarganliklar, bugun sizlarga mana huquq moshina bozoridan kubitlarni ko'rsatyapman. Akaxonlar, qani arzonlarini yozib qo'yasizlar. Qayerda arzon bo'lyapti? Anjondami, Qo'qondami, Toshkentdami, Namangandami? Albatta, agar komment yozib qo'ysalar, o'qib chiqish qiziq bo'ladi. Akaxonlar, qani ketdik, kubitlarni so'mga qildik, ko'ramiz narxlarini. Bitta narsa so'rab olamasizlardan video boshidan jigarjonlar akaxonlarim, tirs bitta like, dirs bitta podpiskani bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Mutlaqo akalar tekin. Bu narsa bizga akalar motivatsiya hisobida bo'ladi. Ko'proq videolarimiz like bo'lsa, ko'proq akalar 200 ming obunachi o'tib kelsak, obunachilar yaxshi qo'shilib tursa, sizlarga ko'proq kubitlar narxlarini ko'rsatib beraman. Qani boshlab yuboring. Boyaga nechi buni yili? 20 dollar deb bespravo. Vo, maslagan Hurmatli yurtdoshlar, mana sizlarga masla kubit narxiga qiziqqanlar, sizlarga egalaridan qo'yib beryapman. 24 mashina, hech qanaqa probega yo'q bunda. 0 probeg, hech narsa qo'ymaydi. Savdodan yangi mavsum, xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15% gacha bor, uchtasi birdalik, italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'ladi. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Tony Pantera, Fadzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Qo'ymagansiz. Zavod suyi turibdi. Salondan kelgan. Qayerda moshinasi bo'y aka bu? Qo'qondagi. Qo'qonda o'zining moshinasi kelyapti. Messi moshinasi, Qo'qonning moshinasi bo'lyapti. Nechi pul deymiz? Bo'lishini ayting iloji bo'lsa, shtiriga. 12700. 12700 avtomat bu, ha? Akaxonlar, sizlarga 4% avtomat. Full varianti bo'lyapti, hurmatli yurtdoshlar. 12700 dollar bo'lishiga savdo qilib berishyapti. Mana sizlarga avtomat ko'ribki. Abes, babes ham yo'q bor. Aha. Anochi, nasiya bermaysizmi pul ozga buni? Yo'q. Faqat naqd pulga nasiyaga savdosi yo'q. Nomer ash oldi degan. Nasiyaga savdosi bo'lmayapti bunisidan kelar. Naqd pulga ekan 12700 dollar 91 lik. 144 09 88 telefon raqamlariga bemalol telefon qila berasizlar. Akalar, mana sizlarga bu ham bitta yaxshi ma'lumot. Qancha bo'lyapti bu qonda? Yangi 4% avtomat kubitlar. Qo'shamiz. Sizdan boyaki bu? Qo'shib ketaveramizmi? Nechi buninglar? 15. Mana akalar, uje yilda uje pastlarga qarab ketyapmiz yurtdoshlar. Bunisi 2015-yil ishlab chiqarilgan oppoq svetda. Probegimiz qancha? 138. 138 ming yurgani bor ekan. Paysa nechi buni boy aka? Paysas. 4-chi paysasi. Akalar, 2015, 138 ming probegi bor, 4-chi paysa avtomat korobka. Gaz qo'yilmagan bunga, gaz qo'yilmagan, benzin yurgan mashina. Abes kansir ham yo'q joyida. Akkumulyatorlarni yangi holatda. Petnor yaxtib kelyapti bunda. Toza mashina. Mashinada bor. Nimasi bor bunda? Akalar, Krilosda klassikasi bor ekan. Ana sizlarga ko'rib ko'rasizlar. Qayerda mashinasi bor aka bu? Toshkentning mashinasi, balonlari yangi holatda, diskka balonaklar holati yaxshi. Ana sizlarga salon qismi. Hop, sidinlar akalar, 2015 endi bunaqa chiqishgan. Poliklari bor, lonim qilinmagan. Avtomat korobka, magnitofonlarimiz yaxshi holatda. Bitta Kriloda klassikasi bor ekan. Akamiz Toshkentni olib ketdi. Tayyorlab qilib qo'yishgan. Sizlarga orqa tomondan polni salonlarni ko'rib ko'rasizlar. Gaz qo'yilmagan mashina, nimasi yo'q? Gen berilgan. Tushunarli. Gen ham berib yurasiz. Xolasi nomiga farmit qilib berasiz. Xo'p, pulni so'rashdan oldin narsaga ham savdo qilib berasizmi? So'rab qo'y. Bankga qilib bermaysizmi? Faqat naqd puliga. Nechi pul deyapsiz aka narxini? 8800 dan tushib beramiz. 8800 kamini qilib berasiz. Qo'lliq siyani bo'ldimi bo'lmadimi? Endi keldim. Endi keldingiz. 8 atrofida gaplashsak bo'lamanmi aka buni? Yo'q. Qandaroqda gaplashamiz. Sorsin gaplashadi. Kamini qilib beradi 8800 dan. Akalar, 8800 dan albatta kamini qilib berishyapti. Aloqa chiqsalar, nasiyaga savdosi yo'q, faqat naqd puliga. Zapaska bo'lsa, kulish ham yo'q bor aka. Nomeringizni aytib qo'yasiz. 97 lik. 590. 590. 93 40 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchaga savdosi bersa. Qani, kubitlardan ko'ramiz yurtdoshlar. Xo'p. Yangisi ekan buni ham. Bildiga yangilar qancha bo'l ekanini. Hozir buni qo'shamiz. Farg'onaning mashinasi. Egasi bormi ekan buni aka? Assalomu alaykum.
خوشی بله یوتیوب که باید معلوماتن شرط مس نرخ ملکی چیم چی بودن؟ 10000 یوتیوب رام. دیل نیه چیکن؟ 20 تازه بریزیلیم. اکیلر 20 تازه ماشین بریزیلیم پر بیگی بار 10000 دلار دن کم نکه بیاریش یابد. اکی مکانیک هم بو؟ مکانیک کاروب که ماشین هم هست. بیام بیت سلر چون معلومات. خب خانی این دست سری میس ایگلر بارلر دن کوبوتلر دن سراب سراب گیت بیدم میس. اکیلر خوش پیستن بله من یوتیوب که شرط مس نرخ ملکی چیم چی بودن اکی؟ نیه چیکن یلی؟ نرخه؟ اگر معلوماتون رو بلپ بیست کوکو ماشین بازار ده یکی رم برد 11000 دلار دیش یابد. بیام بیت معلومات اون رو ده. چرچه میگه که بونی یکی است یوگا. سلام یه چکه بونیله سالانه. یکی میکه. اگه حالا نباید تکسیلی انگیستن بولی یابدی که میگیرم این کینچی لش لب چکارلیم. خب کورسات کیتی یابد. خیر ماشین است که بو. وای دن ماشین است. رختوب که. نکجولار یوم تازه ماشین. پرایبیگی 55 میلیون گن. 22 ماشین آنیه ل. بیزین دیو رفت. افتادم بود؟ افتادم کاروب که بالون لارم از. توت بالون لاری یعنی. چی مالم اگه؟ آه، آب غریب بود. گپی آکه داشت. سیدی نیست؟ سیدی گوند نه گن. گپی آخ. آنها سالون لار. 55 پرایبیگ. حال 55 میلیون بود مابته. افتادم کاروب که. لینوی نقل میگن. زاواتسکوی. اگه داشت خودت لاره. یخش خودت ده. آنها سر گه. خودت یخش دن. پریبیگ آزادن یه لیانگی است. مردم نرم سوالاتی هست خالات ده. یه از خویش میگه. میان خروجی نگه است. اکه کدش وابته شی. یوش ولام خروج پیگان دیند. خوب زاپاس که ولی کلیش همه یوگو بوده اکه بنا. همه یوگو بوده. آبی زیم بار بنا کلر لکس کند سنیر. تورتینچ پایس افتادمات کاروب که بولی یابد. بوای داره ماشین است. دوکو ماشین بازار ده. نیچ بولی یابد بوای که بنا. نیچ بول؟ 11500 دلار که همین خبریش یابد. سورگانه بگند. حالا سوره گانیو از گلشت ریانی آلوچیوک نشونت رفته گپ دستی بله که بنا شوم بر تی پس اوم بر رفته گپ دستی بله نسی بله اسم بیرون اسم گلش فورم گلش فورم بانک واریانت بانکیو فقط واری از اول گلش گپیو اکیلا من اصلی گه بانک خوش میگم حالات تا از اول گلش واریانت که نسیگی سعدوک بیرشی یابد نیچه پول بار تلفن خسا پریمیر نه چکورسی 78000 500 پول بارگی بیرمیست ما کی بیزارش که آقایان 3 دورایی 7 میلیون بارگی نیچه یه بیرون است. یارم یلگه چه سادوس که بیرون است نسی که یارم یلگه چه بری یلگه چه یابیم. اگر بری یلگه چه کیمون قدر است لگه اگر مامانی لگه کرد 5 میلیون 8 میلیون 7 میلیون بارگی چه کرد نسی که سادوس که بیرون شد بانک تکوش میگن حالات ده یابیم. میمیرد زد بیا گه 90 چلیک 705 60 90 لیفر اگر نرگه تلفن کرد نمیاد. یابیم. چه چی میگه؟ ایجازی هم نه؟ سلام علیکم. ترسیم است که لکی محمود جان ماست. باش خدا مگه. زدم با مکه گوبل. سلام علیکم. لاستیم. اگه در کوشپیتی آب پس کوبل لاتین لاستی بوده که این شنیم کوشپیتی. یلی نیت چکه بودن؟ 2013 چی دیشب چکار لگن که این لاستی بروسک زه که بوده؟ بروسک کیز ماشین است. پول نیت ایروف کن اکیم؟ اگه در تایروف کن اخ پویش که ماشین است. پول نیت خوب. رخصت با میوم اگه بینگه. نیچه آقا دیکه ابرگه چی اگر دیکه ابرگه چی رخصت باره کن کوبوت لگاتار دست لگلر لاستی 2013 کوشش کتیه پن هنر سالن لر پر بیگی مس خاچه گه بوده 278 باس بود که مسافه سی باره کن الله ارکاچل ده سالن لری یخش علی یوزه گه بو آنا پول نی سالن لر نگور پرستار حالات لری یخشی کن توت پالون لری اینجی حالات گپیو مگر باس پیپسان که جای لاس آب بزن آبون اشتر هم اشیده که دور است که لگو کنده بازور آبجده. یستالی گه بوده؟ یستالی که بر میتونیم گذاه هم ده کپوت تگی زپس که بالون کلیچ همه یوغ پول لاریم یاش. اگه قدم ماشین است واقعی؟ ای پندم ماشین است. اوز لارون اونا رو دیگه کنچله. کی راست کس نکم دیزم؟ راست کس باره که. نیچ فوز دیپ کوی. کی دیتا؟ 30 40 50 فوز گه چه ماشین؟ اگه داد پاشی 50 فوز دیپ کوی یابد کی راست کس باره که؟ سوای لاره بتو ماشینه. یاش نیچ بودی سکم نه ساتشیه. ارزش بالون لازم نیست. آها ایت بود بالون لازم یعنی حالتی که بیسکی بالون. 6800 که من خبری دارم. اگه حالا 6800 دلار لاستی 2013 ده 2013 برو 8 موتور 6800 که من خبری داشتم یابد. الله قدرت داره که نهتیل که نهتن اوت بیاری شد. نسیه بیاری سن پلاس گی؟ نسیه بانکی یو. فقط نهت پلیگی سعی دوک بیاری شکن. بارتیر چی؟ بر نیکسیاس بوسه هم بارتریگی میاد. سرورش نپلکیریه گنده. بیل میگن از بالا نمیمانم سرور مزه. اگه 6000 بیل. 6000 بیل میاد. یهش نمیر زد بی. 77 دلی. 77 دلی. 00 بر. 22. 50 تو 50 تو قصلی فرقه مرگه تلفن کل داره. چهارشنبه که
Kobalt egasi yo'qmi ekan bunisini? Assalomu alaykum. Sizdan bor ekan unisimi, bunisimi? Bunisi. Qo'shib kelsak bo'ladimi yutib buni? Necha yil? 16. Xo'p, yurtdoshlar, mana sizlarga 2016 dan qo'shib ketyapmiz Kobaltlar qatoridan. Chotki diskalarni ham qo'yib qo'yishgan ekan, balonlari yaxshi. Mexanika aka bu? Mexanika. Kraskasi bormi yo'qmi? 30%. 30% kraskasi bor. Qayerda mashinasi? Shetdi mashinasi. Akalar, Qo'qon shahrining o'zining mashinasi bo'lyapti ekan bu yer. Men sizning mashinalaringizga 30% kraskasi bor deyishyapti. Sizda chexollar joy-joyda, linonning poglari bor. Probegi qancha edi buni? 300 000. 300 000 mashinamizni bosib o'tgan masofasi bor. Tarifkalarni qilib qo'yishgan bu tomonga. Ana salonlari. Polni ko'rib ko'rasizlar. Yaxshi holatda ekan. Tushunadik. Diska balon. Ko'rinishlar. Gaz qo'yib qo'ygansiz aka bunga? Gazlari bor. Tushunalik. Nimalari ham bormi? ABS, kondisioner, hamma yo'g'i bor. Hamma yo'g'i bor. 90 talik gaz, ABS akalar to'rimizi bor, lyuks kondisioner barchasi bilan jihozlangan. Zapaska balon, kluch orqa tomonda aka? Hamma yo'g'i, tayyor mashina. Rasoti yo'q, hadoy karobkada. Minish kerak bo'ldi. Bitta karobkada shopir ekan. Kelaverasizlar. Nech pul deysiz aka men sotishga? 7,5 ga berib olaman. 7500 dollarga naqdigadan endi va kamyon bundan yana kelishlar degan javob bor ekan yurtdoshlar 7500 dollar kamini qilib berishyapti. Kanal nomini akalar Ali uzaman sizlar yaxshi qilib sketganlari bor. Qo'lni qisgani bo'ldimi ma'nim so'ramasa bermaganingiz. Bo'ldi. 7 dan past bo'ldi. 7000 dan pastini so'radi bermadingiz. Akalar mana yaxshilab o'tirishmayapti 7000 dan pastini so'rashgan ekan. Akamiz sotmabdi. Variant bank plus telefon qo'yarsizmi sizga? Bo'laveradi. Nasiyaga? Nima qilib berasiz variant bankmi? Marta yo'q menga. Menga pulimni berishsa bo'ldi. Ya, bank to'lab beradi endi. Xabaringiz bormi o'zingiz bankdan? Xabaringiz yo'q? Xabaringiz bor. Qancha pul borga chiqarib berasiz? Qolgan qismini. Endi bank bilan gaplashib ko'ringlar. 2,5 mingga chiqadimi? Chiqsa kerak. 2,5 ga 3 mingga chiqsa kerak. Chiqsa kerak. Akavonlar, bir qator surishtirib ko'rasizlar, 2500 yoki 3000 puli borga bank orqali savdo qilib berishlari mumkin. Bosaverasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 99 li. 935. 935. 3282. 3282 telefon raqamlariga telefon qilaveradi. Variant bermaysizmi buni? Yo'q, variant yo'q. Variant kisa bo'lsa, gapi charchilaydi. Kobaltlarda qo'shib ketdim bu aka buni. Narxini sotamizmi YouTube'da? Assalomu alaykum. Qo'shib ketavering. Necha yuz buni? Narxini bilib yetay aka mashinangiz. 21 narxchi. 11700 deyapsizlar. Akalar, avtomat korobka 21-yil ishlab chiqarilgan Kobalt 11700 deyapsizmi? Kami bor. Yaxshi, probeg qancha edi o'zi buni? 130. 130 ming yurgani bor. Savdoz bersa, akalar endi aytgan ekan sotishmaydi-yu. Bilib qo'yasizlarda ma'lumot o'rnida. Yaxshi. Egasi bormi ekan buni? Assalomu alaykum. Qo'shib kelsak bo'ladimi YouTube'ga buni? Chart emas. Narxini bilib ketsa o'sha ekan buni. O'tkazib qo'yib ko'raylik, elektron. Narxini bilib ketsa, telefon nomeringiz kerak emas. 9050chi. 10 tala. Ya, keling, 2014 da 9000 dollar deyishyapti. Sizlarga bu yer bitta ma'lumot bo'lyapti. Bilib qo'yasizlar. Sharchabek. Kobaltlarda. Evet, akalar charchamasizlarmi? Egasi bormi ekan buni? Assalomu alaykum. Qo'shsak bo'ladimi bo'yki? Qo'yildimi? Narximni ketsangiz aka buni. Buni 11 ham so'rayapti. Yilichi? 23. 23 da 11,5 ming deyshyapti. Bu ham bitta ma'lumot akalar, telefon nomerini qo'ymasa ham, biroq sizlarga so'rab ketyapmiz. Qani? Davom etamiz. Xo'p. Sizdami aka mashina? Qo'shib ketaveramizmi buni? Hoz qo'yib ket. Narxichi buni? 6700 qilyapti. 6700. Yili necha ekan? 14. 2014 da 6700 deyshyapti akalar, telefon nomerini qo'ymadi. Ma'lumotini so'rab ketyapmiz. Aytib qo'ying nomeringiz. ABS kondisionerlari bor, 2-chi pozitsiya, mana shu yerda kraska ichiga o'tmagan. ABS kondisioner hamma yo'g'i bor. Pozitsiyasi 2 ga. Mana shu bosh pulni kraskami? Kraska ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan pulni kraska. Necha pul degandingiz? 6700 qilyapti. Kamini 7000 o'zi beryapti. Ha, 6700 qilyapti bozor. 7000 ga berasiz. Akalar arzonlardan biri bo'lyapti, 7000 dollar naqdiga berib yuborishyapti, 6700 ga buni sotishmabdi. Telefon nomerlarni aytib qo'ying aka. 91 li. 100 46 26 deb raqamlariga bemalol aloqa chiqib qo'yasizlar. Nasiya bermaysizmi buni? Gaplashamiz, kelishaveramiz. 3 ming puli borga berasizmi 6 oygacha? 2,5 ming puli borgach. 2,5. Gap yo'q, qo'llasak qo'y. Aka, o'g'lar, mana sizlar egasi so'rab qo'yapman jigarlar. 3 ming puli borga yarim yilgacha nasiyaga savdo qilib yuborishyapti. Nomerlarni olib qo'ydim. Charchabek savdo bersin aka. Salondan bitta ko'rsatib qo'y buni. Ana, pulni salonlarni ko'rib ko'rasizlar. Yaxshi, yana asodlari yo'q ekan. Charchamay aka, hop. Kubuklarda buning ichida egasi yo'q. Endi akalar buni savdo qilishyapti menimcha. Egasi bolalardan so'rayman. Assalomu alaykum. Aka, sizda emasmi mashina unisi? Kobalt? Qaysi? Yo'q. Yo'q, bunisimi? Nexus 3 mi? Ha, bo'l.
Hop, kobultlar akalar devam etyapmiz. Buning chegasi yo'qmi-ka? Kobultda. Sizlardan maka mashina? Qo'shib bilan YouTube'ga buni. Ma'lumotlari. YouTube'ga qo'shib beramiz bo'y aka buni. Necha yil aka buni? Aka holar 2014 yilda ishlab chiqarilgan ekan, mokri svetda kobult bo'lar sizlarga. Mashinamiz mexanik korobka, navbatdagisi. Qayerda mashinasi ekan aka bu? Ishtonda mashinasi, balonlarimiz holatlari yangi holatda. Tayyorlikni qilib qo'ygan ekan. Kelaskami deb qo'y bo'y aka bunga. Bo'liklari bor, sizlarcha qo'ylari joyida. Agar ishtonda mashinasi 40-50% mashinamiz kelaskasi bor ekan. Monitor qo'yib qo'yganmiz aka bunga, monitorlar bor ekan-a. Monitorlar qo'yib qo'yishgan. Probegi qancha edi? 288 ming mashinamizni bosib o'tgan masofasi bor. Tayyorlikni joy-joyida qilingan. Hop, ana sizlarga salonlari. Paysi necha ki bu? 1 euro. 1 euro valadi-da. Birinchi paysi eurosida ana sizlarga. Hop, taglari, bu tomon ko'rinishlari, zapaska balon nimadir bormi yo'qmi aka bunda? Zapaska balon joy-joyida, bitta ochib bersak ko'rsatib qo'yamiz aka. Zapaska balon kuluchlari bor mashinani. Mana polni temirmetdan shaffof qo'yib qo'yishgan 90 tali. Pollari ham yaxshi holatda. Nechmi deyapsiz aka buni? Xo'sh. 7.5 ya biz endi kam bor kelishamiz. Hada voy, korobka motor. Javobmi? Ozgina bor. Rasxoti bor. Qayerda? Rolovoy bilan hadovoyda ozgina rasxoti. Aka holda mana sizlarga ochish aytishyapti. Rolovoy bilan hadovoyda mashinamiz ozgina rasxoti bor ekan, qovlaslar ekan. Bozorga qo'yilgan narxi 7500 kamini qilib beryapsiz. 7500 dollar shtiriga qadar kamini qilib berishyapsiz, telefon qilaverasizlar. Qancha bermas ekan sizlar bo'lsa shuni sotmaganingiz. 6700 qilish kerak akamiz sotmadi. Jicha qo'shganiga berar ekan. Telefon nomerlari 91 206 09 16 raqamlarga telefon qilinglar. Variant bank? Yo'q. Faqat shtiriga nasiyaga savdosi yo'q. Charchamanglar. Buni sizning egasi yo'qmi-ka? Sizlardan emas bo'lsa mashina? E'longa shart emas. Egalari bor, lekin telefon nomer qo'yishmadi. Savdosi ham ketyapti chiqdi. Xo'p, buni sizning egasi yo'q. Bu tomon endakilar ko'plar lasit deb ketyapti. Endi bu tomondan so'raymiz. Iloji boricha kobutlarni egasi borlaridan. Egasi yo'qmi-ka buni? Sizlamasin bo'yki egasi buni. Targ'ischi. Egalari yo'q, afsuski. Shunaqa erta kelib olganman deyman-da bozorga. Assalomu alaykum. Egasi bormi-ka bunaki? Qo'shib bersi bilan yutibki? Tur. Ko'rmi? Avtomatda. Qo'shib ketaveraymi-ka yutibki buni? Ya, qo'shib. Narxi bilib ketsam-chi aka mashinangiz? Narxi 1300. Yilichi? 16. 2006 1300 o'g'ri deyshat, ma'lumotni bilib bersa, 4-chi paysi avtomat korobkasida. 85 ming yurgan. Probegi 85 ming ekan, hamma yo'g'i borda. Abis konditsioner. Moyam sizlardanmi? Zamonaviy. Nechi buninglar? 16. Narxi? 9600. 9600, 2006 ekan bunisi. Charchamang sizlar ovoz bersin aka. Davom etamiz. Kimdan ekan mashina amaki? Assalomu alaykum. Sizlardan emasmi? Qo'shib bilan YouTube'ga. Narxi bilib ketsam-chi buni? Qanchaga o'z narxi bilib ketayin? 9000. Yilichi? 2004 9000 dollar deyishyapti. Telefon nomer qo'ymadi afsuski. Xo'p, yuramiz endi. Assalomu alaykum. Ma'lumot qo'shib bilan bo'y aka bunga? YouTube'ga? Shart emas. Narxi bilib ketsam-chi? 8.5. 8.5. Yili? 16. 2006'da 8500 dolar deyiş yapın. Çerçeve mesela doğası görsün. Sizlerden maki kobult. Koş orağımız bunu. Ne çili? 2014. Hakeler ana sizlerge telefon numaralarını koyuşadı. Bolli malumatı olamız. Oppo'dan kobult. Kereskes karı kaki bunu hake? 20% bu. Sütü kesip ilgen hava. Hayır, tu 20% kesip ilgen. Hakeler eşit kesip ilgen cevap olarak 20% bütün maşine. Motorlarimiz ishlayapti bu tomondan. Mashinamiz mexanika. Xo'p, ABS turimiz ham yo'q, konditsioneri ham yo'q. Birinchi paysi prostoysidan ekan aka bu. Birinchi paysi g'irt prostoysidan. Mana. To'rtta balon holati. Yaxshi holatda tayyorlikchilari bor. Poli klinolim qilingan, siyamiz shixollari yo'q. Mana polni salonlar. Probegimiz qancha bunda boy aka? Probeg 330 ming yurgani bor. Yili nechida 14 mi yili? 14 da, 330 ming probegi bor. 2014, birinchi paysi prosoydan. Akalar mana. Polning salon qismlari ko'rinishlari, linoleum poliklari bor. Qayerda mashinasi aka bu? Mashina qayerdik? Yaypanning mashinasi. Yaxshi.
zapaskaga balon kulish hammasi yaxshi, pollari ham yaxshi. Temirmetan gazlari ham joy-joyida. 90 talik. Mana bu tomonda ko'rinishlar. Tushunali. Nech pul deymiz endi buni? Ketib qoldimi? 7.5 ming kamini qilib beryapsizlar. Nasiya savdosi yo'qmi? Yo'q, naqd. Naqd puliga. Hop, bilmaganingiz bo'lgan, raqam sotmaganingizlar. 66. 6600 ga bermaydilar. Variant bank unaqasi yo'q-a? Bankni beraman. Bankni berasiz. Variant yo'q. Qancha bo'lsa shunday edi-ku bank qolgan. Nima bilmayman, 1 million nech pul, 50 million berar. Bir chiqqan, 1-2 arim uchun puli borga chiqsa kerak bu. Ha, chiqadi. Akalar, bank orqali savdo qilib berishyapti. 2500 yoki 3 ming puli borga bank orqali nominalarga mashinani o'tkazib berishadi. Yaypanning mashinasi edi bu. Bosaverasizlar. Mo'mirza aytib qo'ygan kabinga. 99 lik 647 92 93 telefon raqamlariga telefon qo'yinglar. Charchamang, sizga ovoz bersinki. Xo'p, egalari borlardan so'raymiz akalar. Uhud, assalomu alaykum. Charchamasizmi aka? Egasi bormikan buni? Assalomu alaykum. Charchamasizlarmi bo'yki? Ustingiz bilan YouTube'ga buni aka ma'lumotini. YouTube'gami? Aha. Sotaveramiz YouTube'da buni. Qo'ymaymiz. Narxini bilib ketsam aka mashinangiz. 8.5. Yili necha ekan o'zi buni? 16. 2016 8.5 ming dollar deyshapti. Probegi qancha edi? 180 ming. 180 ming. Ma'lumot o'rni bilib qo'ysa, telefon nomer qo'ymasa ham, bozordagi narxnoma sizlarga so'rab ketyapman. Kraskasi bormi aka o'zi buni? 15% 15% kraskasi bor. Charchamang aka? Akalarga sizlarga qo'shimcha ma'lumot bu ham. Yaxshi, davom etamiz. Savdo ketmayapti kam aka bu yerda? Savdo? Savdo ketyaptim. Qo'shib ketaymi degan aka YouTube'ga? Yaxshi. Xo'p bo'lar. Narxini bilib ketsam-chi buni? Narx qancha ekan? 9700 so'rayapti. Yilichi? 19. Agar hozir 2019 9700 deyishyapti. Ushbu mashinamizga telefon nomer qo'ymadi. Xo'p, yurtdoshlar, bu videomizda ko'p akalarimiz telefon nomer qo'ymadi, lekin shunga ham qaramasdan sizlarga narx navolarni bilib ketdim, so'rab-so'rab qo'yganlari ham bo'ldi. Hattoki qancha 5 ming puli borgan, 3 ming puli borgan 1 yilgacha nasiyaga savdo qilib beraman degan aka ham bo'ldi. Bankni qo'shmasa o'zaro kelishuv variantga. Akalar, mana shuni xayrlashib qolyapman. Sog' bo'lsa, salomat bo'lasizlar. Bittadan like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Ukilarni kichkinagina mehnatchasini qadrlagan holatda, xudo xolasa sizlarga foydali, ozgina bo'lsa ham manfaatli hamda foydali video bo'ldi degan umiddaman. Sog' bo'lasiz akalar. Ajrigan vaqtingizlarga rozi bo'lib qo'yasizlar. Endi navbatlar jentrlar qatoriga o'tib videolarimizni olib beramiz. Ukilar Muhammad Ali bo'ldi. Charchamanglar.